Lyuboy krugda ikkita mashtaka bola bo'ladi, bilasanmi? Bittasi mashinani juda katta minadi, mana shu taksidagi Daniel 2. Ikkinchisi oldida o'tirib ketadigan bola bo'ladi, bilasanmi? Gazlab ketadigan bola. Bo'yi muncha, bo'yi mashinchacha kichkina, lekin gazla oladi. Lyuboy bitta mashina o'tib ketyapsa, oshna, men mashinaga yeta olmay qolyapmizmi? Ermak qilib o'tib ketyapti. Kanishni yeta olmay qolasan. Ana mashinani oxirgi marta farsajda ko'rganman men, tushunyapsan? Mana uni mashinasida 27 ta otuvchi bor, ikkitasi bo'g'oz, bittasi o'lib qolgan haligi otlardi. Mikrovolnovkani motori turadi mashinada. Boshqa mashinalardan farqi rushnoyi ishlamaydi mana uni mashinasini, tushunyapsizlarmi? Prava yo'qda tursa, matematika daftariga ismi yozilmagan mana bolani. Qanday qilib bu darajada ishonishar ekan deyman-da. Ana mashina 300 ga chiqadi, 300 ga. Mana uni mashinasi ustadan endi chiqadi, hali chiqib ulgurmagan. Lekin eplaydi kasofat. Eplaydi ashi mashinasida, tushunyapsizlarmi? Shunaqa yuradi. Bu qanday qilib bu bunaqa qilyapti deysizlar. Agar u bolani qo'liga samolyot tushib qoladigan bo'lsa, 2 marta salto qiladi qo'nishdan oldin samolyot bilan. Men asha Danielni oldidagi Emiliyanman. Tushganimdan keyin yerga yetkazganiga shukur deb spaget topaman.